Xohlagan razmeringizda окошка lar, jigarrang eshiklar, razmeringizda oq eshiklar, jigarrang derazalar, jigarrang romlar. Yangicha topiladi. Bunda jigarrang eshiklar, yakka qanot и qo'sh qanot hammom eshiklar ham. Bu yerda oylik yutuqlarimiz ham bor. Xudo xohlasa, tushuntirib berasizmi? Bizlarni mijozlarimiz xoh bitta форточка olsin, xoh 10 millionlik savdo qilsin, lototronda o'yinimiz o'ynaydi. Har oy. Har oyi Oxirida. Oxirgi kunida lototronimiz o'ynaydi. Shunda 10 tadan standart romlarimizni qo'yganmiz. Standart romlarimizdan xohlasa pulini oladi, xohlasa o'zini olib ketadi. A, keyin yilni oxiriga shu lototrondagi yutuqlarimiz, 5 milliondan ziyod savdo bo'lgan yutuqlarimiz dekabr oyida o'ynaladi. Dekabr oyida Umraga ikkita sertifikatimiz bor. Ana shunga ishtirok etib qolasiz. Xudo xohlasa. Bu yerda shuncha tovarlar bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Jigarrang oq подоконник larimiz. Assalomu alaykum, do'stlar, qadrdonlar. Xudo xohlasa, bugun Optim Akfa eshik derazalarimizda nimalarga e'tibor qilish kerak? Video boshida bitta like va подписаться tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, butun vodiy bo'ylab vohaga bo'lsa ham, Xudo xohlasa, kelishtirilgan narxlarda chiqarib beramiz. Quyidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xo'p, birinchi o'rinda nimalarga ahamiyat berish kerak? И bizdagi tovarlarni sifatlari haqida gaplashib o'tamiz. Xudo xohlasa, bugungi profilimiz, derazamiz plastik bo'ladi. Bu 6 minglik profil, 6 kamerali bo'ladi, Xudo xohlasa. Bularni kvadratga biz считать qilmaymiz. Xudo xohlasa, donasiga считать qilamiz. Xo'p, standartlardan aytadigan bo'lsak, xo'p, 1.30 ga 1.40 dan boshlanib, 1.30 ga 1.70 gacha bo'lganligi jigarranglarni narxi 750 ming so'mdan оптом narxda qilib beramiz. Xo'p, xuddi shu razmerlar, oq rangi, xuddi u ham xuddi shunday profilda bo'ladi. Xudo xohlasa, 6 kamerali 6 minglik profil bo'ladi. Xo'p, bularni ham 1.30 ga 1.40 dan 1.30 ga 1.70 gacha narxi oq rangi 500 ming so'mdan. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, sizlarga tanishtirib, nimalarga ahamiyat berish kerak eshik deraza olayotganda. Xo'p, bu yerda oq derazamizning oynagi, Xudo xohlasa, ichida dorisi va germetigi bor. Xuddi shunisiga e'tibor qilib o'tishinglarni tavsiya qilib qolamiz. Xo'p, bu yerda ikki qavatli oyna и dorisi, germetigi bor. Bu oq derazamizniki bo'ladi. Xo'p, jigarrangimizda, jigarrang profilimizga mana обрезка qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, mana bu yerlarga e'tibor qilasizlar. Mana jigarrangimizda dorisi bor и germetigi bor, ikki qavatli bo'ladi. Bir qavat йодовый oyna, bir qavati простой oyna bo'ladi. Xudo xohlasa, bularni narx navosini tanishtirdik, 750 ming so'mdan chiqyapti. Xo'p, alyumin profilimizga keladigan bo'lsak, eshiklarimiz alyumindan bo'ladi. Akfa bilan birga bir tortishadigan aliprofidan bo'ladi. Mana bunday, mana ishlab ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa, quyoshga ham chidamli, inshaalloh. Xudo xohlasa, bu yerda oq profilimiz, mana sizga men tanishtirib o'taman. Mana shularga e'tibor qilasizlar. Mana shu profildan, aliprofdan bo'ladi. Xudo xohlasa, mana ruchkalariga ham ahamiyat berib o'tasizlar. Xudo xohlasa, bu yerga kelsanglar, bizda пена, hamma narsamiz o'zimizda bor. Yo'lda ovora bo'lib qolishinglar shart emas. И yetkazib berish xizmatimiz, labo xizmatimiz ham bor. Xo'p, jigarrang eshiklarimizni oynagi mana bunday йодовый va gulli bo'ladi. Bularni, Xudo xohlasa, tanishtirib o'tamiz, Xudo xohlasa. Xo'p, narx navosiga keladigan bo'lsak, bizda kvadrat degan narsaga cheklov bor. Bizda donabayga hisob kitob qilinadi. Xo'p, bu yerda bir boshdan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, xo'p, bu yerda qo'shqanotdan boshlaymiz. Xudo xohlasa, 1.10 ga 2 metrdan boshlanadi. Bu yerda 2.20si. Mana shu qo'shqona doirasiga 1 metr, 1.10, 1.20 lik kiradi. Bularni balandliklari 2 metrdan 2.40 gacha bo'ladi. Bularning narxlari оптом 1 million 200 ming so'mdan. Xudo xohlasa, yana jicha joyini tas tas cholib tashlayveramiz. Xo'p, bu yerda kelasiz. Xo'p, bu yerda yakka qanotli eshiklarimiz bor. Xo'p, 90 ga 2 metrdan boshlanadi. 90 ga 2.40 gacha bo'lganliklarning narxi 780 ming so'mdan оптом qilib beriladi. Bularning tagi alkafolli bo'ladi. Shu tarafiga ahamiyat qilasizlar. И bu yerda, xo'p, bizda hammom eshiklarimizcha degan joylarda hammom eshiklarimiz bor. Xo'p, 70 ga 1.70 dan boshlanadi. Ahamiyat qilib o'tasizlar, bular hammasi alkafon bo'ladi. 70 ga 1.70 dan 70 ga 2 gacha, 80 ga 1.80 dan 80 ga 2 metrgacha, 90 ga 1.90 dan 2 metrgacha. Bular narxi оптом 630 ming so'mdan. Faqat sizlar uchun. Xo'p, bu yerda oq derazalarimiz va jigarrang derazalarimiz bor. Ketdik, jigarimiz. Xo'p, eng kichkina razmeri bo'ladi 1 ga 1.20. Bular narxi 450 ming so'm. Bularni, xo'p, 90 lik, 1 lik, 1.10 lik bo'ladi. Bularni balandliklari, xo'p, 1.40 dan boshlanib 1.70 gacha. Xuddi shu razmerlarning hammasi оптом 450 ming so'm. Bu yerda standart razmerlarimiz 1.20 ga 1.40 dan 1.40 ga 1.60 gacha bo'lgan размер lar bor. Videoni cho'zib o'tirmaymiz. Tez-tez bong-bong aloqaga chiqsanglar, xudo xolasa istalgan размер inglar narx-navosini operatorimiz tanishtirib o'tadi. Xo'p, bu yerda навес imiz tagida, u yoqqa qarating. Навес imiz tagida turgan barcha standart размер lar. Bu yerda 1.30 ga 1.60, 1.30 ga 1.50, 1.30 ga 1.70, 1.40 ga 1.60 nostandart размер larimiz ham xudo xolasa juda ko'p, tanishtirib o'tmaymiz. Bular навес imiz tagidagi barcha standart размер lar 500 ming so'mdan aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda терраска размер larimiz ham bor. Eniga 2 metr, balandligi 1.5 dan 1.60, 1.70, 1.80 minggacha bor. Bular narxi 1 million so'm. Оптом kelaverasizlar. Bu yerda standart размер larimiz, jigarranglarimiz bular 750 ming so'mdan, ta'kidlab o'tganimiz, dorisi bor, germetigi bor, как положено 2 qavatli yodviy paketli bo'ladi. Xo'p, 1.30 ga 1.60. Xo'p, bu yerda 1.30 ga 1.70 liklarimizni narxlari. Xo'p, bu yerda 1.30 ga 1.40, 1.30 ga 1.50. Bularning narxi hammasi оптом 750 ming so'mdan. Qolgan размер larimiz ham bor. Albatta, необычный размер larimiz. Xudo xohlasa quyida nomerlar aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa. Xo'p, bu yerda терраска miz shu 2 metr, balandligi shu 1.5, 1.60, 1.70, 1.80 gacha bor. Bong-bong sotamiz, xudo xohlasa kelaverasizlar. Bular narxi 1 million 350 ming so'm. Xo'p, bu yerda 1.40 ga 1.70 larimiz bor. Bular narxlari aka 900 ming so'mdan bor, bir kun narxda. Aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa yanada kelishtirib berishga harakat qilamiz. Bu yerda kichkina размер larimiz ham bor. 90lik, 1.10lik, 1 metrlik размер larimiz balandligi 1.70 gacha bo'ladi. Bular narxi 700 ming so'mdan. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar quyidagi nomerlarga. Adres tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani. Albatta siz vodiydan bo'lishi shart emas, vohadan bo'lsangiz ham xudo xohlasa yetkazib beramiz. Xoh Qoraqalpoqdan bo'lsangiz ham yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Albatta kelishilgan holatlarda.